Assalomu alaykum. Mana 100 kvadrat metrdan отоплениясini bitirib berdik. Pechka podvalda bo'ldi, sapok. Ana bunday morni chiqarib berdik. Buni bir yerdan tozalaydi. Mana ichkari jag'ini ko'rsatamiz. İchkari jag'i bunday bo'ldi. Qo'yildi. Mana morning bunal yerinde dag'in zabushkasi bor. Ochib, tozalab, qayra jag'i qo'yardik. Pechka shunday простой pechka, sapok. Nasoslarimiz bardigi, filtrlerini qo'ydik. Ventil polniy. Talabga javob bera turgan qilib jasab berdik. Hozir o'tni jaqdik. O't samotok tekshirildi. 75 ga chiqib qoldi. Uyning ichi bit bordi, sidi. Hozir nasosni saylaylik biz. Polniy samotok bo'ldi. Hozir uyning ichini sizlarga bir sira tartib beramiz. Uyine girgende holga, koridorga 16 qavurg'adan qo'yib berdik. Bardigi syomniy ventillerni 6 qavurg'a. Bu remont bitgan uy. Natijnoylarni akkuratni teshib jasab berdik. Svarka tegizganimiz yo'q. Bardını akkuratni olib jasab berdik. Bu yerda bu zalga 12 dan eko qo'yilgan. Bu bardığını akkuratni olib teshib jasab berdik. Ondan keyin bu yer dushovoy. Dushovoyga 10 qavurg'adan biri qo'yildi. Bu yer spalniy. Spalniyga 14 qavurg'adan biri qo'yildi. Bu yerda natijnoy kalso qo'yib teshib berdik. Penalab qo'ydik. Bu yer bo'lsa детский spalniy. Детский spalniyga 10 qavurg'adan biri qo'yildi. Bundan keyin kuxnaga 12 qavurg'adan biri qo'yildi. Salomatda qolingizlar. Agarda sizlarga daha jasash kerak bo'lsa, nomerlarga chalaverasizlar. O'sh, Jalabat, Batken bo'yicha ishlayveramiz.